Hammaga salom. Muslim Slimka Instagram kanalidasizlar. Hozir biz sinfdoshlarimiz bilan G'alaba bog'iga boryapmiz. Hozir G'alaba bog'iga borganimizni sizlarga ko'rsatamiz. Hammamiz ham ketdik. Biz hozir endi ketyapmiz hammamiz. Qalaysizlar? Biz hozir Baby Monsterdan kimligimizni sizlarga aytib chiqamiz. Man Rukaman. Doraman. Man Faridaman. Man Ramima. Chikitaman. Man Saman. Biz hozir magazinga kirdik. Mana qaraylik sirli. Mana bunaqa asalim degandan oldim. Mana biz olgan narsalarimiz. Endi hammamiz ochib endi yeb ketyapmiz. Mana G'alaba bog'iga biz keldik. Kirib oldik hammamiz endi. Hozir endi aylanamiz. Mana biz hozir endi muzeyga kirmoqchimiz birinchi bo'lib. Mana. Hozir endi muzeyga kiramiz biz. Qaranglar. Qaranglar. Anaqa nima? Mana biz hozir kiramiz. Qaranglar. Vatan uchun, g'alaba uchun deb yozib qo'yishibdi. Qaranglar. Nima deb? Biz hozir ikkinchi etajga chiqib ketamiz. Biz hozir endi pastga tushib ketamiz. Biz hozir endi tashqariga chiqdik endi. Hozir endi yana ketamiz. Mana yaqinroqdan qaranglar. Qaranglar. Boshingni chiqarma. Qaynoq ekan. Qaranglar. Men o'zbek qizidachi bomba otib Sizlar ham o'zbek qizida ko'rganmisizlar? Biz hozir o'tirib oldik, judayam quyosh o'zi ham. Boyagi suv mana shuncha qoldi. Mana shuncha qoldi. Yoshini san ko'rsat, Yoshinaniki boyagi suvi mana shuncha qoldi. Qalaysan Sabina? Men hozir ham tushmoqchiman. Zo'r deshi joy rosa yoqadi menga. Boshdan bor. Hozir ham tushaman o'rtog'im bilan endi. Voy. Zo'r joy. 2 3. Biza hozir katta tanklar, keyin samolyotlar bor joyga boryapmiz. Videomiz yoqayotgan bo'lsa, albatta like va podpiska bosishni unutmanglar. Mana bu Telegram kanalim, albatta kirib podpiska bosib qo'yinglar. Hozir biz tanklarni ko'rib bo'ldik, endi samolyotlarni ko'rishga ketyapmiz. Biz hozir tankka chiqib ketyapmiz. Bunaqa. Mana, ancha issiq. Voy, yubkam boshib oldim. Yubkam g'alati beryapti judayam. Mana chiqib oldik. Biz endi bundan kattarog'iga chiqamiz. Bunaqa. Ay, qo'lim issiq. Qaynoshi, yubkam shunaqa xalaqit beryapti. Men boshqa yoqqa chiqaman. Buni olib chiqib oldim. Chiqib oldim. Voy, buni qaranglar. Mana bundan ham kattasi. Mana bundan ham kattasi. Endi hozir samolyot ko'rishga ketamiz. Biz hozir samolyotlarni ko'ryapmiz. Nima qiladi? Biz hozir endi tepaga chiqmoqchimiz. Mana biz hozir endi chiqib ketamiz. Mana hozir chiqib ketamiz. Oyog'im og'ridi. Qaranglar. Men bitta yursimas ekan. Davay biz ham nimaga chiqib qolaylik? Mana boshi yaqinlashdi уже. Ancha vaqt Qaranglar mana bu yerda. Chiroyliligini вообще. Mana endi chiqib ketamiz. Tez-tez bo'lib. Tez-tez chiqib ketdi. Вообще tez chiqib ketdi. Voy, ketib qolamiz. Tushmashimiz zo'r chiqishdan ko'ra. Mana qarang, chiroyli. Bizga kiryapmiz. Qaranglar bu gullarning chiroyliligini. Hozir o'tiribmiz. Mana shu yerga biz tushib chiqdik. Hozir endi ketamiz. Oyoqlarimizni oyoq qonadi, charchab ketdik. 3000 ta bo'lishimiz uchun albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Layk bosib. Kommentariy ham yozinglar. Telegramga ham obuna bo'linglar. Hozir endi maktabga ketamiz. Papkalarimizni olishga, chunki papkalarimizni bu yoqqa qo'yib qo'ydik. Biz hozirga keldik, suvlarni ichib oldik, mazza qilib. Hozir endi uyga ketamiz. Agar sizlarga bu videom yoqqan bo'lsa, albatta layk va подписка bosib qo'yinglar. Hammaga xayr.